Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda optim trikotaj matolar bo'ladi. Shularni qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Shunga kerak bo'ladigan bo'lsa, manzillari Uchko'prik tumani, Uchko'prik shaharchasidan bo'lyapti. Telefon raqamlarini albatta qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqib yana ham to'liqroq ma'lumot olishlaring mumkin. Qani biz bo'lmasa boshladik. Sotuvchi akamizdan narxlarni yoritib berishgan. Aka bir boshdan tushuntirib beraveramiz-a. Bular nimaga ishlatiladi? Qanaqangi mato? Bular labsha materialimiz. Aha. Kilosi 43 ming futbolkaga. Ha, asosan futbolka ishlab chiqariladi. Aha. Bir kilosi 43 ming so'mdan. Aha. Sorti bo'ladimi buni ham? Yaxshisidan bu. Yaxshisi qanaqa? Birinchi sort mi yoki ikkinchi sort? Shu birinchi sort endi. Birinchi sort, ha? Asosan futbolka ishlab chiqariladi. Futbolkaga. Futbolka, yani, ko'ylakcha. Ko'ylakcha o'g'il bolalar uchun. O'g'il bolalar, jenski, qizlar. Jenski farqi yo'q. Tushunarli. Bunimiz masalan, kilobay sotiladi deyapmiz. Mana bir ruloni necha kilo chiqadi? 30 kilo atrofi. 30 kilo, ha? Bir klass qanchadan to'g'ri kelyapti? 43 mingdan. Bir klassi 43 ming so'm, 30 kilo. Agar summaga ko'paytiradigan bo'lsak, qancha bo'ladi? 1 million 300 ming atrofida-da. 1 million 300 ming so'm plus minus. Ya, balki chipchi ortiqcha bo'lsa kerak. Ro'm 30 kilo chiqmasa kerak. 1 million 300 ming so'm, mana shu 30 klassi metr necha kilometr chiqadi? 320 chiqadi. Bir klassi. Bir klassi 320. Bitta rulon. Bitta rulonni 95 metr atrofida chiqadi, mana shular. Buni rangini farqi yo'q. Xohlagan rangini tortib oladi. Tanlab olaveradi o'sha aytilgan narxda qo'yib beriladigan. Tushunarli. Aka, sizlar dostavka xizmati ham bormi? Dostavka xizmati, mashinamiz bor. Yo'lidagi bo'lib borib beradi, dostavkasi alohida. Ha, dostavka alohida. Tushunarli, mana xohlagan svetingizdan bor ekan Viber, albatta telefon orqali aloqaga chiqsam, bo'lmasa kelib ko'rib tanlab olib ketaverasizlar ekan. Aka, bunimizchi? Bunimiz Lacoste material. Lacoste material. Bulardan nima ishlab chiqariladi? Bundan futbolka, keyin shortik, detski shortik. Detski shortik. Bu cho'zilmaydi shakllar, bu normal endi. Aha. Buni bizning klassi qancha? Ularimiz klassi 68 mingdan. Bir klassi 68 mingdan. Metri to'g'ri chiqaveradi. Ha, buniki 320 chiqsa, buniki 4 metr, bir klassi 4 metr chiqadi. Bir klassi 4 metr. Yengilroq ekan-da bu. Bunisi yengilroq ekan. Buni ham mana har xil svetlari bor. Bu aka Xitoyning materiallarimi? Bizda hammasi Xitoy, Xitoy. Hammasi Xitoy, O'zbekistonniki yo'q. Yo'q, O'zbekiston yo'q. Aha, bunimiz chi aka? Bularimiz Singapur. Singapur. Ya'ni Singapur davlatidan keladi yo nomimi? Yo nomi shunaqa. Nomi Singapur. Ha, nomi Singapur. Ha, ha. Tushunarli. Bulardan nima ishlab chiqariladi? Bulardan shu qiz bolalarning ko'ylakchasi. Detski ko'ylakchalar, detski ko'ylakchalar. Detski ko'ylakchalar ishlab chiqariladi ekan, ya'ni bolalar uchun. Bularimiz klassi qancha ekan? Bularimiz metr 12 mingdan. Ha, bular metr hisoblanadi. Bular metr 12. 1 metri 12 ming so'mdan. Bundan ham kesib beriladimi yo faqat rulonga? Rulon, rulon sotiladi. Ha, asosan rulon. Sizlarda optim. Ha. Tushunarli. Xo'sh, mana bularmizchi aka. Bular Bengalin plashovka. Bengalin plashovka. Nimalar ishlab, plashovka ishlab chiqariladi? Yo, bundan shortik bilan triko. Shortik bilan triko. Endi bilmaganingiz aka, o'shani so'rab olamanda. Shortik bilan triko ishlab chiqariladi ekan. Bunimiz narxi. Bunimiz narxi metri 8,5 mingdan. 1 metri 8,5 ming so'mdan optim narxi. Bunlar ham shunaqami? Ha, hammasi bir xil, hammasi. Shu bardavoy, sariq, yashil, jigarrang hammasidan bor ekan. Bular ochilmaganlar. Bular funta. Funta. Ochig'i bormi? Ochig'i yo'q. Ko'rja tashqaridami? Yo'q, ochig'i yo'q bular. Funta. Chevarlari tushunib olaveradi. Aha. Значит, ochilmagani funta ekan, monomi yo. Aha. Aha, funta deyiladi ekan. Bunimizning klassi qancha? Bularimiz 39 mingdan klassi. Bir klassi 39 ming. U oliy sort shakllar. Yo. Yo'q. Yaxshisidan. Ha, yaxshisi 39 mingdan. Nimalar ishlab chiqariladi bundan ekan? Bundan ham shu triko, shortik. Aha. Tushunarli. Bular chi aka? Bular lakra. Lakra. Sportivka material. Sportivka material. Ha, ha. Bulardan ham shu triko, sportivka ishlatiladi. Sportivka ishlab chiqariladi. Detski deyman, kattalarniki deyman, farqi yo'q. Svetlari bor ekan. Narxi? Narxi 38 ming. Bir klassi 38 ming so'm. Bu ham o'shandanmi aka? Yo, bular xiba. Xiba. Ha, ha. Xiba. Ha, mana xiba. Futbolka ishlab chiqariladi bular. Yo, bundan ham o'sha shortik triko. Shortik triko. Qaydaqa nima deydi? Nachosli bu? Yo, yuqasi bu. Yuqasidan ha bu. Buni klassi qancha ekan? Bularimiz 37 mingdan kelishtirib beramiz. Bir klassi 37 ming so'm. Hamma rangi bor, 1.5dan tortib qorasiga do'r bor. Qorasigacha bor. Bitta ruloni qancha chiqishi mumkin? Qancha bo'lyapti srednyi puli? 25 kilo, 26 kilo chiqadi. 25 kilo, 26 kilo 37 mingga ko'paytirsa, summasi kelib chiqaveradi. Ha, bularimiz aka? Bular ham xib, shuna shu. Xib, ha, ha, mana bularimiz. Bularimiz bo'ladi ranglarida bu lakran ranglari. Ha, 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 svetlari. Bu o'sha mana qora to'mli sinilar buni. Qora dokta to'mli sinilar. Ko'kkada. Ha, ha, tushunarli. Yana bormi aka qaydadir? Yo, faqat mana shu yerdami hozir? Ha, shu hozircha shu. Faqat mana shu tashqariyatda ko'rsatib qo'yamiz.
Bu hemen ne etti ki narlar ne? Ha narlar etmiş. Şunlarla bana kumatlı olmuş. Taşkar gabrezesler makalışı koyuptu. Optum Futoy Matolar. Elbette telefon rakamlarını kaldırıp koyalımız. Zakat siyasını Telegram kanalımızda teşap koyalımız. Kep korup elbette makul bir sohbet orası. Etibarlarına çok katlaka rahmet. Videomuzu ahırda bir like basıp açılan kanalımızı bulacak.